O'zbekiston Respublikasi Prezidentining ichki ishlar organlarini xalqchil professional tuzilmaga aylantirish va aholi bilan yanada yaqin hamkorlikda ishlashga yo'naltirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 2023 yil 20 yanvardagi qarori ijrosini ta'minlash hamda ichki ishlar vazirining 2024 yil 10 maydagi tegishli farmoyishi ijrosini ta'minlash maqsadida Andijon viloyati ichki ishlar organlari shaxsiy tarkibi o'rtasida joriy yilning 1-iyun kunidan 30-iyun kuniga qadar qonuniylikni ta'minlash va temir intizom oyligini o'tkazish belgilandi. Qonuniylikni ta'minlash va temir intizom oyligi davomida xodimlar o'rtasida xizmat intizomi va qonuniylikni mustahkamlash, ularni yuqori kasbiy tayyorgarlikka ega, ma'nan yetuk, bilimli, halol, vatanparvar, mard va jasur etib tarbiyalash, faol hayotiy pozitsiyasini shakllantirish, ona vatan qadriga bo'lgan mas'uliyatini yanada oshirish hamda fuqarolik burchi va konstitutsiyaviy majburiyatlarini sadoqat va fidoilik bilan vijdonan bajarishga qaratilgan barcha mustaqil boshqarma, bo'lim, sohaviy xizmat hamda shahar tuman ichki ishlar bo'limlarida ma'naviy ma'rifiy tadbirlar va tarbiyaviy profilaktik uchrashuvlar o'tkazilmoqda. Ushbu o'tkaziladigan qonuniylikni ta'minlash va temir intizom oyligida barcha ichki ishlar organlari xodimlarini faol ishtirok etishlarini so'rab qolamiz.